Shunchalar joningga tekkan edimmi? Shunchalar qiyinmi edi iltifot? Qaysi zamonlarda telba oshiqqa yorning bir nigohi bo'lgan mukofot? Shunchalar qimmatmi edi bitta so'z? Bir bor xabar olmoq kim ochdi savdo? Hammaga mehrni ulashgan zamon senga bu ne'matni bermabdi Xudo. Shuncha balandmidi sening dimog'ing? Dunyo narvonlarin qo'ysam yetmadi. Menda nima gunoh? Toshbo'ron qilib quvsam ham xayoling sira ketmadi. Shunchalar azobmi edi muhabbat? Qaysi gunohimning jazosi bo'lding? Seni deb kimlardir jondan kechar payt, sen boshqa birovning adosi bo'lding. Shunchalar uzunmi umidning umri? Shuncha uzilmasmi ilinj degani? Hali qancha kumush kelar dunyoga Zaynablar qo'lidan zahar yegani? Shunchalar mushkulmi bir hol so'ramoq? Senga rahm bersa Tangrim netardi? Bitta kulib qarab qo'ygan zahoting sahroyi kabir ham gullab ketardi. Shunchalar qiyinmi?